Hammamizga mashhur Silvestr Stallonning shunchalik kambag'al bo'lgan ekanki, o'zining eng yaxshi ko'rgan kuchugini 25 dollarga sotib yuborib, 3 yil yig'lab, ko'z yosh qilib siqilgan ekan. Man esa yoshligimda shunchalik kambag'al bo'lganmanki, bitta-bitta eng yaxshi ko'rgan Alfa kuchugimni shunchalik kambag'al bo'lganimni yeb qo'ygan ekanman. Esingizda bo'lsa, bir buxankani ustiga shakar sepib yeb ketish moda bo'lardi. O'sha paytda biz endi uyimizda qornimiz to'yib ovqat yemaganmiz. Qiyinchilik zamonlar edi, endi tan olish kerak. Xullas, bir kun rosa o'qishdan uyga shoshib qorni ochib kelsam, odamlar ko'p olib turardilar anaqada, ichib turardilar. Qarasam, cho'tki sho'rva qilib qo'yibdilar. Sho'rva ichida hamma yo'q, muhayyo, dahshat, sholg'om ham bor, bodom ham, pistasi ham bor. Xullas, go'shtli sho'rvada dahshatda. Endi ancha bo'lgan uni ovqatlarni yeb, faqat tug'ilgan kun bayramlarda yemasak, qo'ni qo'shni to'yda yemasak. Haligini oshalab yeb yotibman, oshalab yeb yotibman, tiyirlar chiqib ketyapti, maza qilib buxankalarni botirib, bir kelib qolibmiz, bir kelib qolibmiz deb. Xullas, suyaklar mana shuncha bo'ldi. Suyaklarni yig'dim, obsharni ham suyaklarni yig'dimda kuchugim izlashni boshladim. Adam rosa bundan ham olyaptilar, sho'rvani ham olyaptilar, u sho'rvani ham olyaptilar, oqidan ham o'zi qilgan sho'rvani ham, xullas kayflari bor. Xullas, kalom suyaklarni yig'dim. Yiqqanimdan keyin alfa alfa deb itimni izlashni boshladim. Keyin adam Ha, Alfi, Alfing eshitmayapsan dedilar. Nima eshitmaydilar? Alfa alfa deyman. Ha, vafodor itim, avtobusda maktabga borsam yo'l yuzida yugurib ketardida yonma-yon. Xullas, alfa alfa desam hech Ey, chaqirmay qo'y, o'zing hozir Alfingni yeb o'lding. Xudoga so'zim kerakchi. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim.